Мынакей, Кашкат кетти, кудай кааласа. Мына Хайрулла досума Бактабаттан. Хайрулла хажы, аттары чаптырып жүрөт, ошо Өзбекстандагылар тааныйт. Ака, муну кармап неме кылып коеса? Биз досум экөөбүз баракалашып коелу эми. Досум жакшы, барака таап, курсанчылыкта дос болуп жүрө берели. Акчаны жакшы күндөр иштет. Зор ат кылып досум неме кылып. Кетти досума. Иншалла. Өзү досума бир ат бере албай жүрдүм эле Халил. Досум көптөн бери Рахмат, досум, Алла ыраазы болсун. 2 жылдан беричи. Рахмат. Жакшы. Чоң рахмат.